Men bo'lmasam osmoningda oylar butun turarmi ayt? Men bo'lmasam dunyoyingda joning zarra kuyarmi ayt? Men bo'lmasam sochlaringni barmog'ida taraydi kim? O'zi qolib xudoyimdan senga umr tilaydi kim? Men bo'lmasam uylaringga sog'inch ko'chib kelmaydimi? Men yo'q, bo'm-bo'sh yuragingga ega chiqib olmaydimi? Men bo'lmasam oq tonglaring qarolanib otmaydimi? Yana oqshom, g'arib quyosh quchog'ingga botmaydimi? Kuydirmasmi qo'llaringni men uzatmas piyola ham? Topolmayin mendek fido izlab ikki dunyoda ham. Bog'laringdan qumri qushlar mangu ko'chib ketmaydimi? Biron shoir senga atab biron tasher bitmaydimi? Ko'ngil yarim o'zi asli choraktaga bo'linmasmi? Men bo'lmasam yo'qliklarim senga zarra bilinmasmi? Ko'kragingni zirrillatib yurak zarblar urmaydimi? Jon chiqariga joy axtarib tomog'ingda turmaydimi? Yashay olding ishqsiz bir kun, oh men qanchalar havasdaman. Hayolimda, hayotimda sen bo'lmasang, bil men so'nggi nafasdaman.